Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kalsiy tish va suyaklar salomatligini ta'minlaydi. Bu video lavhamizda kalsiy vitaminiga boy bo'lgan va uning yaxshi o'zlashtirilishiga yordam beradigan mahsulotlarni sanab o'tamiz. Ta'kidlash joizki, kalsiy mikroelementi suyak to'qimasiga kirib olishi uchun K vitamini ham zarur. Ham kalsiy, ham K vitamini yetarli miqdorda bo'lishi kerak. Ushbu ikki modda organizmga bir vaqtda tushsa, u juda qulay. Bunday vaziyatda bir vaqtning o'zida ham kalsiy, ham K2, K vitaminining ikki shaklidan biri manbasi hisoblangan muayyan mahsulotlar qo'l keladi. Demak, pishloq. Qattiq pishloqning 100 grammida taxminan 7.1 mikrogram K2 vitamini bo'ladi. Shuningdek, naviga qarab 100 gram pishloqda 150 dan eritilgan pishloq, 700 mg-gacha gauda pishlog'i kalsiy bo'ladi. Bundan tashqari, pishloq fosfor, sink, natriy, A vitamini, B guruhidagi vitaminlarga boy. Lasos balig'i. 100 gram konservalangan lasosda 200 mg-gacha kalsiy va 0.5 mikrogram-gacha K vitamini mavjud bo'ladi. Bundan tashqari, ushbu baliq tarkibida B guruhidagi vitaminlar omega-3, polito'yilmagan yog' kislotalari ko'p miqdorda bo'ladi. Tovuq. Tovuq go'shtida kalsiy ham K2 vitamini ham ko'p miqdorda uchraydi. 100 gramda 27.5 mikrogram. Shu bilan birga tovuqning ko'krak qismi parhez taom bo'lib, uning 100 grami 150-200 kilokaloriyaga ega. Sutda pishirilgan bo'tqa. Uyda sutda pishirilgan bo'tqaning perlovka, guruch yoki bug'doy yormasidan 100 grami tarkibida taxminan 0.5 mikrogram K2 vitamini va 120 mg kalsiy bo'ladi. Demak, ushbu mahsulotlardan ko'proq iste'mol qilsangiz, sog'-salomat bo'lasiz, suyagingiz va tishlaringizda hech qanday muammolar yuzaga kelmaydi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.